Cobalt eshigini yopilishi, skuter eshigini yopilishi, trekker eshigini yopilishi. 4 millionlik darvozamiz eshigini yopilishi akalar. Mana shu darvozamiz razmeri 3 ga 3 bo'ladi. Shu turishi 4 million so'm. Dastavkasini umuman o'ylamang, O'zbekistonda 12 ta viloyatga mutlaqo bepul qilib berishadi. Mana bunisiga keladigan bo'lsak, ranglari ham neobычный bo'lgan. Narxi 5,5 million so'm mana shu turishi. Menga high-tech bo'lsin, zo'ridan bo'lsin, chochimni tarab ketadigandan bo'lsin deganlar uchun razmeri katta bo'ladi. Narxi 6 million so'm. Bunisiga keladigan bo'lsak 5 million so'm. Mana buning narxi ham 6 million so'm. Dubai fason kerak deganlar uchun razmeri katta bo'ladi, 7 million so'm akalar. Telefon qilasizlar, joylarga tushib qoladigan bo'lsa 1 kun 2 kunda ustunovka qilib berishadi. High-tech fason bo'ladi, skromnisdan bo'ladi, zo'ridan bo'ladi. Narxi 1 million 200 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha 1 kvadrati bo'ladi. Bunimizga keladigan bo'lsak, taraq fason bo'ladi, yomg'ir suvlari ham tushib ketadigan 2 qavat shumkalisdan bo'ladi. Narxi 1 kvadrati 1 million 200 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha bo'ladi. Dastavka ustunovkasi O'zbekistonda 12 ta viloyatga mutlaqo bepul bo'ladi. Yilda orzu olin desalaring, narxlarda bundan ham skidka qilib berishadi.